Agarda birovga qo'ng'iroq qilishga va'da bergan bo'lsangiz, albatta qo'ng'iroq qiling. Kechikyapsizmi? Unda ogohlantirib qo'yish yo'lini toping. O'zgalar orzulari ustidan aslo kulmang. Siz va sizni rad etganlarga aslo qayta ko'rmang. Hayotdan zavqlanishni o'rganing. Ota-onangiz bilan ko'proq vaqt o'tkazishga harakat qiling. Chunki xohlagan vaqtda ular bo'lmay qolishlari mumkin. Muloyim bo'lishga harakat qiling. Muloyimlik qalblar kaliti. Nolish odatingizni tashlang. Noliydigan odamlar hech kimga yoqmaydi. Birovni hech qachon haqoratlamang. Kelajakda yarashib ketarsiz, ammo birovga aytgan gaplaringiz xotirada qoladi. Hech kimga hech nimada majbur emassiz. O'z xohishingizga binoan yashang. Insonlarni hurmat qilishni o'rganing. Shunda ular ham sizga shu ko'z bilan qarashadi. Haftada bir marta o'zingiz yoqtirgan odamlar bilan yoqtirgan joyingizga borib turing. Qanchalik band bo'lmang, kitob o'qish uchun vaqt toping. Dunyo eshiklarini ochuvchi kalit bu kitobdir. Agar sizni ruhingiz qiynalib, nimadandir xafalikda yashayotgan bo'lsangiz, siz o'tmishda yashamoqdasiz. Agar siz nimadandir xavotirdamisiz, unda siz kelajakda yashamoqdasiz. Qalbingiz sokinlikda, xotirjam, shukrda va tabassumda bo'lsangiz, demak siz bugungi kun bilan to'g'ri yashamoqdasiz. Siz qayerdasiz? O'tmishga qayg'urgan ruhning iskanjasi va kelajakka qalbning xavotiri bugungi baxtning o'g'risidir. Bugungi baxtni his qilib yashang. O'tmishga qayta olmaysiz. Ertaga qayerda bo'lasiz, bilmaysiz.